Assalomu alaykum, men Stila kanalining obunachilari. Mana bugun sizlar bilan yangi videoda sog'-salomat ko'rishtirganimdan xursandman. Mana bugun sizlar bilan Sezar salatini tayyorlab ko'ramiz. Bizga buning uchun salat va yellislarni idishimizga atrofiga aylantirib terib olamiz. Oldindan taxlab qo'yilgan quritilgan nonlarimizni, ya'ni suxarliklarimizni taxlab olamiz. Pomidorlarni kesib, turburchak shaklida kesilgan pomidorlarni ham solamiz. Tovuqni oldindan pishirib olganman. Men o'sha pishirilgan tovuqni turburchak shaklida to'g'rab olamiz. O'shani ham ustiga birin-ketin teramiz. Sirni ma'lum bir qismini qirg'ichdan chiqarib olamiz, ya'ni 4dan 1 qismini chiqarib olib, qolganini esa turburchak qilib, bularni ham to'g'rab olamiz. Bu tariqa sirlarni to'g'rab solamiz. Salat va yellislarni uydagilarim yaxshi ko'rganligi uchun men yana to'g'rab olib qolingan salat va yellislarni to'g'rab turmushga qilib ustiga terib olaman. Ustidan soyaviy sous hamda mayonezni bir piyola mayonez olib, yaxshilab aralashtirib olib, uni ustiga qo'yib chiqamiz. Demak, yaxshilab surib chiqqanimizdan keyin ustiga yana ozroq salat yellislarini terib, qirg'ichdan chiqarilgan sirimizni ustiga sepib olamiz. Mana do'stlar, salatimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.